Assalomu alaykum, chorva qo'y ishqibozlari va Sardor us kanali tomoshabinlari. Sizlarga mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on saroy shovonga Sherakamda qoralaridamiz. Va bu yerga hozir qo'zi qo'chqorlardan kelgan. Ushbu qo'zi qo'chqorlarni boshida biz kichkina-kichkinalar ko'rsatib borardik va endi sekin-asta 6 oylik, 7 oylik, 8 oylikka qarab ketib qolyapti. Va bu yerda mana serdumbali, serdumbali chiroyli kashtan va mana tanalaridan ham o'zi bilsangiz sog'lomligini yeb ichishidan sog'lomligi mahnaqangi zo'r. Sutni to'yib emgan va bundan buyog'iga ozgina-ozgina yem yarab tursangiz ham zo'r bo'ladigan qo'chqorlardan hozir olib kelibdilar. Albatta bularni hosilaga optimida, donada qanaqa bo'ladi, ular haqida gaplashib o'tamiz, dastavka masalalari. Va videomizni boshlashdan avval mana shu qo'ylar uchun havas qilganlar, bitta like tayamanglar, xudo xolasa mehnatimizni qadrlagan bo'lasizlar. Rahmat oldindan va ushbu videoni ko'pchilik ko'rishiga yo'sar bo'ladi. Ya'niki, sababchisi bo'lasizlar. Sherak aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Sardorbek. Xo'p, qo'chqorlar chiroylisi kelibdi bu safar ham, ha? Ha, xudo xolasa zo'rlari kelgan qo'chqorlar. Cho'tkilari kelibdi. Zo'rlari. Bularda bir nuqsoni bo'lmaydi, lekin mana bunaqangi sifatlisi juda ham kam bo'ladi-da. Shuning uchun mana sifatlilaridan olmoqchi bo'lganlarga nechta bo'ladi, Sherak aka? Bularda soni Sardorbek 32 ta. 32 dona. Ha, ichida 3 dona urg'ochisi bor. Mana shular ichida. İçide. Voy, hammasi qo'chqorga o'xshaydi. Qo'chqorga o'xshaydi. Ha, urg'ochilarini ko'rsatib o'tamiz, qo'chqordan qolishmaydi. Hozir men topishga harakat qilaman, lekin unda yuziga qaraydigan bo'lsangiz, qo'chqor kallaga o'xshaydi-da. O'shaning ichida kelib qolganda sizga ham, ha? Ha, shularning ichida adashib kelib qopti. Ha. Endi qo'chqor deb qo'chqorda yuziga o'xshaydi, o'zimiz ham ajrata olmadik, juni uyingni olayotganda bildik. Ha, ha, ha. Mana, mana, mana bittasi. Yo'q, bu qo'chqor ekan. Qo'chqor, qo'chqor. Mana Sardorbek. Ha, bittasi mana bu. Bittasi mana shu. Aha. Hozir yana shu yerda yuribdi, ko'rsataman hozir yana. Ha, uni. Ha. Yo'qda yuribdi ekan. Uni uzayvola buni. Ha, o'sha. Doppisi bor ekan. Doppisi bor, ha. Xo'p, mana sariq ham bor ekan mana. Xo'p, bularda ko'rib o'tadigan bo'lsak 32 ta ushbu qo'chqorlarni va sovliqlarni aka yeb ichishlariga qancha garantiya beramiz? Yeb ichishlariga 10 kun. 10 kun. Necha oylik bular? Lichenalarni qildirib qo'ydik. Ha, qildirib qo'ydingiz. 6,5 oy, 7 oylik qo'chqorlar. 6,5 oy, 7 oylik atrofidagi qo'chqorlar va sovliqlar. Mavoda qo'y qo'laman deganga sovliqlarni bitta qo'chqor bilan aralashtirib olsangiz ham bo'laveradi. Xo'p, bularimizda aka dastavka masalalari qanaqa? Bularda hammasi bir joyda bo'lsa, aha. Bir joyda bo'lsa, narxini Sardorbek Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman. 18,5 dancha kami ham bor. 18,5 dan kami bor. Kami ham bor. Yashang. Arzon, arzon bo'lmaydi. Mana narxlar chiroyli qilib aytayaptilar. Inshaalloh bu yog'iga bu yog'ini kelishtirib berasiz, tanlab olishgacha aka. Tanlab olishga. Aha. 19 dan tanlab olishaveradi. 19 dan. Yo'q, yo'q, yo'q. 150 ming emas. Aha. 19 dan tanlab olishaveradi. 1 million 900 dan mana tanlab olishlaring mumkin bo'lar ekan. Bemalol bo'ylari qanaqa endi bulardagi? Bularda bo'ylari 70. 70. Ichida bir bo'lishi mumkin bir 1-2 ta bir 67, 68 lari, aksariyati 70 ustida bo'ylari. Ha. 70 plus minus deb aytaveramiz, chunki 75 ham chiqib qolishi mumkin, 73 ham chiqib qolishi mumkin, 77 ham chiqib qolishi mumkin o'rnovchalari. Xo'p, shuning uchun ushbu qo'chqorlarni mana aytib o'tyapmiz, optimiga mana shunday yana bor. Bor yana. Hozir ularni ham ko'rsatamiz. Ha, 20 taligimiz bor, keyin 5 dona, ha, puli sal bundan yengiroqlar. Pashta birda endi ajratib qo'yganmiz. Bo'ldi. Ana shularni hozir ko'rsatib o'tamiz. Bo'lmasa, mana narxlar xudo xolasa chiroyli narxda, bo'ylarini hamma yog'ini aytib o'tib ketdik. Navbatdagi qo'chqorlarimiz, bularda endi hammasi qo'chqormi? Bularni bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Xudo xolasa mana bari qo'chqor ekan. Ko'radigan bo'lsalaring, hop, bularni ichida ham mana 70 pluslari bor ekan, de qaraydigan. O'zi ko'raverib qo'zi qo'chqorlar syomka qilaverib, bo'ylarini o'sh bilib qoldim-da. De qaraydigan bo'lsa, keyin uyda bitta metrni olib shuni o'lchab ko'ringlar, 70 santimetr qanaqa bo'lishini. Qanaqa bo'lishini. Hali ba'zilar qo'zi ekan deb qo'yishyapsiz-da. Endi qo'zi qo'ziligi uchun qo'zi qo'chqorlar deb yozyapmiz va qo'zi qo'chqorlarni syomka qilyapmiz. Buni ichida demak bitta sarig'i, bitta kashtani, ikkita mana bunaqangi ko'k qo'ylardan bor ekan. Xo'p, bular soni nechta aka? Bular soni 20 ta sarlar. 20 ta. Rasataga bitta shuni 20 tadan bitta qo'ra qilib tashlab qo'yadigan ekan, xudo xolasa. Bular ham ulardan jinday-jinday farqi bor xolos. Bo'yida farqi bor ekan. Bo'yida farqi bor ekan. Xo'p, bularda endi aytib o'tadigan bo'lsak, 65 plus u yog'iga endi ketaveradi. 72si ham bor, 70 dan balanti ham bor, 70lari ham bor. Ana shuning uchun 65 plus deyaveradimi aka? Ha, shunaqa, shunaqa. 65 plus bor gapida. Bor narsani ko'rib turib, mana sizlarga aytib o'tyapmiz va bularda
Narxlar bo'yicha to'xtalib o'tsak, Sardorbek bularda narxi Toshkentgacha dastavkasi bespilotni bir joyda bo'lsa, 1 750 000 dan kami ham bor. Boshqa joylarga ham dastavka qilib beramiz kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Kelishilgan holatda. Kerakamiz ko'pchilik taniydi, aloqaga chiqarasizlar, xudo xolasa kelishtirib chiroyli qilib beradilar. Mana tikka dumbalardan. Rosa sifatli jonivorlar, qarang ularni. Rangini qarang, rangini. Buni jonivorlar. Badanlari ham zo'rda, badanlari qarang. Hali qo'y yaxshi yeganini, badanlari, dumbalari holatiga o'zi turibdi. Bundan buyog'iga endi sekin o'sishga keladi, xudo xolasa. Bu yog'ini endi sekin o'sha shak bo'lguncha, ikki tishini chiqarguncha chiroyli qilib, ertalab kechqurun bir piyola, bir yarim piyola qilib yemdi. Donli kepakni berib turasiz. Navbatdagi partiyamiz, bular atiga 6 dona. Bular ham qo'chqor. Oyoqli, oyoqli qo'zi qo'chqor. Oyoqli, bo'yli, bo'yli-da. Bo'yli, bo'yli. 70 plus bular ham. 70 plus. 70 plus. Aha. Bularni nima uchun atdanlik qilib qo'ydingiz otliqlarni? Bularni narigilaridan bir qora, quloqdagi eni ham bir, prosta ularga nisbatan sal badani ochroq. Ha, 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 badani. Lekin bo'ylari bir xil. Tushunarli. A, birinchi partiyamiz bilan bir xil endagi qo'zilar bular. Ha, ha, ha. Bitta faqat ozg'irroqligi uchun. Ozg'irroq. Ha, ha, hozirgiga qo'shmadingiz. Qo'shmadik. Addenni qilib berdingiz. Addenni qildi yana. Tushunarli. Demak, 6 tani mana bitta qilib olanadigan bo'lsangiz, xudo xolasa, nech pul qilib beramiz buni? Sardor bey, buni bo'ladigan qaytaman. Son ozligi uchun. Vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beraman, 17 dan beraman. 1 million 700. 1 million 700 ming. Aha. 1 million 700 dan oyoq qo'llari uzun. Oyoq qo'li uzun qo'zilar. Sog'lom bular ham, yebichari ham. Oyoq qo'llarni ko'rib olaringlar, xudo xolasa. Bemalol mana 1 hafta 10 kungacha sinovi bor. Yeb ichishiga garantiyasi bor. Sardor abi telefon qilsin, hammasini bir joyga olsa ozmas o'tib ham beraman. Hammasini optimiga. Optimiga 6 tasini olgan odamga ozmas hayrini qilib o'tib beraman. Bo'ldi. Dastavkalarni ham qilib beraman. Qilib beraman vodiy bo'yla dastavkasini. Xudo xolasa, qolgan joylarga ham gaplashilaveradi. Gaplashilaveradi, ha, kelishilgan. Yo'q, telefon qilsangiz bo'ldi.